Bugün bizde штрафной челлендж. Bitta odam yutadi, yutgan bola 500 dollar yutadi. Hello. Ой. Ужал. Yangi butsi, yangi stadion bilan yugurmasam bo'lmaydi. Davay. Bola mana gol urganlar 3 tamiz. Hozir endi bizlar yana bittadan tepamiz. Kim gol ursa o'sha chempion, o'sha 500 dollar yutadi. Oy! Oy! Хорош мен. Hozir gol ursam bo'ldi, men chempionman, 500 dollar o'zimga.